qabristonga borishlik bor ekan azizlar bunda dinimizning bir nechta tavsiyalari bor mana o'sha tavsiyalarni aytib o'taman <laughs> birinchi qabristonga borganda niyatni to'g'rilash kerak ya'ni ziyoratga borgan kishi avvalo alloh taolaning roziligini qasd qilib oxiratni yodga olish va qabriston ahlini haqqiga duo qilishni niyat qilish kerak boshqa niyat qilish kerak emas falon qabristonga borsa bola ko'rmayotganlar bola ko'rib qolarmish falon joyga borsa manaqa ishlari bundoq bo'lib ketarmish olloh saqlasin bu eng yomon gunohlardan bittasi hech narsa bo'lmaydi bu yerda biz faqatgina o'zimizga bir ma'noda olishligimiz kerak ma'naviy ozuqa uchun boramiz bir joyga borganimda bir ziyorat joy bor ekan ziyorat qildik o'sha joyda namoz o'qib chiqsam odamlar qator navbat kutib turibdi Men sherigimdan so'radim mana olib borgan odamdan nima qilyapti bular desam o'sha joyda bir katta tosh bor mana shu bola ko'rmaganlar o'sha toshni silasa o'sha toshning ustiga o'tirib niyat qilsa bola berar ekan vujudda shirk bu qanday qilib Allohdan boshqasi farzand berolmaydi alloh qur'oni karimda o'zi aytib qo'ygan bo'lsa astolloh xohlaganinga qiz beradi xohlaganga o'g'il beradi xohlaganga ikkisini qo'shib beradi xohlaganda bepusht befarzand qiladi deyapti qanday qilib bitta tosh va bu o'sha toshga sig'inish bo'lib qolmaydimi tuzuk odamlar qilyapti shu şu ishni shuning uchun niyatni to'g'irlash kerak azizlar qabristonga borishlikda eng birinchi niyatimiz alloh uchun o'limni eslash qalbimizni yumshatish o'tganlarimizni haqqiga duo qilish ikkinchi odobi qabristonga iloji boricha tahorat illib borish kerak chunki u yerda duo qilamiz ollohga murojaat qilamiz ana shu narsalarni e'tiboridan tahoratli bo'lishligi ma'qul ish qabristonni dabdaba qilmasdan hokisoblik bilan ziyorat qilish ayollar ham hayo bilan avratlarini berkitib yurishlari lozim qabristonda ham biz mana o'sha domlalarimizga ham aytyapmiz ziyoratgohga kelayotganlarda kelayotgan ayollar kim bo'lishidan qat'iy nazar eshik tagida e, odobingizni saqlang deb aytish kerak bizni ziyoratgohimizga ki kiryapti mayli u kelgan mehmon bo'lsin xorijlik bo'lsin boshqa bo'lsin lekin eshikni tagiga yozib qo'yilgan kirayotganda odobni saqlash dinimiz urfimizga muvofiq o'zini ehtiyotini qilib yopinib kirsin chunki biz tiriklardan ham o'tganlardan ham hayo qilamiz oisha onamizni bir gaplari bor payg'ambarimiz alayhissalom oysha onamizni uyiga dafn qilingan hujralariga aytadilarki rasululloh sollallohu alayhi vassallam dafn qilinganlarida man doim borib u joyda bemalol duo qilib salomlashar edim keyin yonlariga otam abu bakr siddiq roziyallohu anhu dafn qilinganda ham shu ishni qildim ularning yoniga hazrati umar roziyallohu anhu dafn qilingandan keyin men ularni orasini parda bilan to'sdim o'zimni ehtiyot qilib kiradigan bo'ldim dedilar chunki begona dafn qilinib qoldi yani ana bu odob shuning uchun qabristonga kirayotgan ayollarimiz ham o'zini odobi bilan kirishlik kerak qabristonga kirganda sunnatdagi kelgan duolarni qilishlik kerak payg'ambarimiz alayhissalom qabristonga deb duo qilardilar ya'ni ey mo'min va musulmonlarni ahlilarini diyori ya'ni ba'zi nimalarda ahl e ahli qubur e qabr ahli deb ham kelgan hadislarda ey qabr ahli ey musulmon ahlilarni diyori assalomu alaykum biz ham sizlarga inshaolloh tez kunda yo'liqamiza sizlar uchun ham o'zimiz uchun ham ofiyat so'raymiz degan duolarni qilardilar mana shu duo bilan salom berib ularni haqlariga rahmatini so'rab kiriladi qabr ziyoratida qur'on tilovat qilish ya'ni ziyoratga borganda qaysi sura yoki oyatlarni o'qish qat'iy belgilab qo'yilmagan falon surani o'qish kerak ekan palon oyat yo'q qat'iy belgilab qo'yilmagan. qur'onni xohlagan joyidan xohlagan miqdorda o'qiladi ularni haqqiga duo qilinadi lekin ulamolarimiz ulamolarimiz Baqara surasini avvalo va oxiridan oyatal kursi oyat mulk suray mulk Yasin, Ikhlos, falaq va Nas suralaridan imkon borcha o'qishni tavsiya qiladilar ularni o'sha ma'nolari nuqtai nazardan kelib fazilati nuqtai nazardan kelib shu tavsiyani berganlar qabr ustida o'sib turgan maysa va o'simliklarga tegilmaydi chunki ularni talbih, tasbihdan o'tganlarga manfaati bor ya'ni qabrlardagi maysalarni yulib bo'lmaydi agar qurib qolgan bo'lsa olish kerak bo'lmasa u turib o'sha quriganicha kutib turish kerak chunki u tasbeh aytadi payg'ambarimiz alayhialot vassallamdan hadis bor u zot bir kuni qabristondan o'tib ketayotib ikkita qabrni ko'rdilarda mana bu qabr kimniki dedilar falonchilarniki degan edi xurmoni shoqini olib sindirib ikkalasiga sanchib qo'ydi nega bungay qildingiz degan edi bular qabrda azoblanyapti mana shu sanchilgan novda quriguncha ularga tasbeh aytib turadi dedilar shuningdan kelib chiqib qabristonni ustida unib turgan ko'karib turgan maysa o'tlarni yulib bo'lmaydi qabristonga xohlagan kunda borish joiz ayni bir kunni tayin qilib olinmaydi qachon borsa eslaganda vaqtiga qarab borsa bo'laveradi qabriston yonidan o'tganda qabr ahllariga salom berib o'tish sunnat ulovdagi kishi to'xtay olmasa ham salom berib ketaveradi to'xtash shart emas qabristonga borganda qabrlarni bosmaslik va ular ustiga o'tirmaslik kerak dafnga borganda ko'rasizlarda mana dafnni olib borib qo'yib qo'yib turib u dafn bo'lguncha hamma to'g'ri kelgan qabrni ustiga o'tirib olaveradi yo dafn qilaman deb boshqa qabrlarni bosib o'tib ketadi bitta odamni hurmatini joyiga qo'yib dafn qilaman deb shunchalik behurmat qilish kerak emas siz hurmat qilayotgan odam sizni uchun hurmatli bo'lsa yotganlarda ham kimidir otasi yotibdi kimidir yaqini yotibdi qaysidir mo'min yotibdi ana shuning uchun qabristonga borganimizda uni ezmasdan ustiga o'tirmasdan harakat qilish kerak ko'pchilik ulamolar ziyorat qiluvchi avval u zot alayhissalomni qabrlariga qarab salom berib so'ngra qablaga qarab duo qilish qiladi deyishgan ya'ni payg'ambarimiz alayhialotu vassalam shuni o'rgatganlar qabrga qarab duo qilib bo'lmaydi azizlar qiblaga qarab duo qilish kerak hatt mana payg'ambarimiz alayhisalot vassalami qabrlarini ziyorat qilganimizda ham u zotni qabriga qarab salovat salom aytamiz assalomu alayku rasululloh vassalatu vassalamu ala rasulillah deb duoni qiblaga o'girilib qiblaga qarab qilinadi qabristonga borganda ham qabrga qarab duo qilinmaydi u kimni qabri bo'lsa ham qiblaga qarab duo qilinadi qabr ziyoratida bir qancha bid'at va xurofatlar uchrab turibdi mana shularni ham aytib o'tishimiz zarur azizlar qabristonga jonliq oi olib borib u joydagi marhumlarga atab jonliq so'yish sham yoqish latta bog'lash kabi ishlarni qilmaslik bu ishlar e'tiqodga qarab juda katta gunoh yoki shirk darajasidagi ishlar sirasiga kirib qoladi ikkinchi bidat xurofatlar qabr ahlidan duo qilib hojatini so'rash farzand so'rash qabrni taof qilib aylanish siypalab yuziga surtish joiz emas bunaqani buniqaniham ko'ryapmizda bor qilinayotganini o'sha qabrni taof qilibi ayniqsa avliyo ulug' zotlarni qabrlariga borganda taof qilishlik bu juda yam katta gunohdan buni qaytarish kerak o'tganlardan shumlanib kafanini chaynab qo'yibdi yoki nimadir bo'lidi deb qabrni de, ochish mana bu narsa ham joiz emas bunday qilishlikka shariat ruxsat bermagan qabrlarni dabdabalik qilish va bezashdan tiyilish o'ta dabdaba qilib boryapti juda katta isrof azizlar shu hozir butun dunyoda qabr yeri qabrni olib odamni ko'mishga ajratilgan yer muammo bilasizlar katta rivojlangan davlatlarda o'sha g'oyri musulmonlar ya'ni musulmon yashamaydigan o'lkalarda muammo bo'lganligidan oxiri o'liklarni yoqib kunini ko'mishga borishyapti musulmon o'lkada bu muammo bo'lmaydi nima uchun chunki qabr xususiylashmagan u qabrga yil o'tib yana qo'yilaveradi yil o'tib yana o'sha qabrga qo'yiladi agar biz buni betonlab sementlab hamma yo'g'ini qilib o'rab qo'ysak yuz yil turadigan qilib ertaga bizda ham mana shu muammo kelib chiqadi qabr yeri muammosi shuning uchun musulmonlarda qabrni belgilab qo'yib o'zi borsa taniydigan darajada chiroyli qilib qo'yishlikka tavsiya qilinadi xolos kechirasizlaru ba'zi bir musulmonlar qabristoniga dabdurustdan kirib qolsangiz agar yozuvini ko'rmasangiz qaysi qabriston ekan musulmon qabristonmi yo boshqami deydigan holatlarni ham ko'rdik u yerdagi haykallar deysizmi u yerdagi bezaklar qancha darajada ketgan xarajat isrof shuning <laughs> uchun dinimiz bundan qaytaradi balki o'sha yengil payg'ambarimiz alayhissalom o'zlari bir qabrni ustiga tosh qo'ygan ekanlar bir qo'llarida kattaroq bir toshni olib kelib qo'yib qo'yganlar qaynog'alari olamdan o'tganda nega ne bunday qildingiz deganda shu toshdan topib olaman deganlar qabrni ya'ni belgi alomat qo'yib qo'yishlik kifoya toshkent azimda ajib bir odat bor ekan mana shu chiroyli qilib suvab atrofini obod qilib bir rayhon gullar ekib qo'yadi mana shu o'zi kifoya bundan ortig' ortiq azizlar bunaqa qilmaslik kerak albatta qabristonni xaroba holatga tashlab qo'yish ham kerak emas musulmon qabristoni ham bunday kirganda bir fayzlik bo'lsin nur bo'lib tursin gullar obod bo'lib tursin ichida chiqinda axlatlar bo'lmasin o'zimizni urfimizga dinimizga oid qilib chiroyli obod qilib yig'ishtirib pokiza qilib agar o'zlari e, tadbirkorlar bo'lsa o'sha yo'llariga yordam berayotganlari bor chiroyli obod qilib odamlarni dafnida ishtirok etsin yorug'lik bo'lsin deb harakat qilayotganlar bor mana shunaqa obodlikni qilish kerak ayniqsa shaharda yo'q chekka joylarda ba'zi qabristonlarda devori yo'q ana o'sha joylarga hayvon kirib ketishligi bor boshqalar kirib ketishligi bor mana shunaqalarni obod qilishlikka o'zlarini hissalarini qo'shib qo'yishligi kerak ayniqsa bir xilgi qabristonlarga borsangiz qarovsiz bo'lib ketgan chunki uni avlodlari yo'qolib ketgan yoki ko'chib ketib qolgan boshqa joylarga ketib qolgan g'arib bo'lib ketgan qabrlar bor lekin musulmonni qabri ana o'shalarga e'tiborimizni qaratib qo'yishimiz kerak xuddi shunaqa qilib chiroyli qilib tozalab atrofini suvo to'g'irlab qo'ysak maqsadga muvofiq bo'ladi duolar uz